Do'stlar, bu video orqali meni doimo qo'llab-quvvatlaydigan insonlar xursand bo'ladi. Fazliddinni balachalari, negativlar aniq xafa bo'ladi. Qaranglar, do'stlar. Oktagon ligadan judayam ko'p боец larimiz boshqa ligalarga o'tib ketdi. Bu nimadan dalolat? Oktagon ligaga просмотр kerak, хайп kerak. Keyin o'zicha типа aqllilik qilyapti-da, o'tirib olib hammasi. Fazliddinga manga вызов tashlattiryapti. O'zbek blogerini ishga soldi. O'zbek blogeri mana shu videoda ko'ringlar. O'zbekistonda siz kim bilan jang qilishni xohlardingiz? Oktagonda yoki boshqa turnirda, ligalarda? Но мне интересно, Хумоюн, я бы с ним разделил бы октагон, если в дальнейшем когда-то предложили бы мне с ним поединок. В данный момент я думаю, что он на хайпе, о нем его все знают, о нем разговаривают, поэтому. Bu hammasi kelishilgan. So'rashi ham, savol berishi ham, uni javob berishi ham buni Oktagon ligani типа chizib bergan chizig'i. Bular shu bo'yicha ketyapti, qarang. O'zbekistondan kim senga интересный desa, hozir медийный planda Humoyun To'xtamurodov deyapti. На самом деле manga bu bala в жизнь qiziq bala. Keyin men bunga ответ qilyapman. Ya'ni Tojikiston, O'zbekiston, biz do'stona xalqmiz. Fazliddinga menga hurmat bilan вызов tashlagani uchun rahmat aytaman. Ko'ryapsizlar, videoda hech qanaqa bu tarafga yomon gaplar gapirilgani yo'q. Keyin u menga ответ qilyapti. Mana shu videoni diqqat bilan ko'rishlikni sizlardan so'rab qolaman. Ko'ring. Хумоюн Тохтамурадов, я тебя запомнил. Все и так знают, что ты по правилам ММА со мной бой не примешь, поэтому, насколько мне известно, ты у нас стоечник, поэтому я готов прийти в твою стихию и выйти с тобой, разделить октагон. Либо ринг, разницы нету, либо ринг, разницы нету. Любые предложения, газ, поехали. Endi, do'stlar, mana shu реальный joyiga keldik. Eng asosiy joyiga. Man haliyam mana gapimni ustida turibman. San bilan стойка da urushaman deb bu gapiryapti, man бой ini qabul qilyapman. Lekin undan hech qanaqa javob kelgani yo'q. 10 marta so'radim liga rahbaridan. Kimga bog'lansa, oktagon ruxsat bersa, oktagon ruxsat bersa deyapti. Do'stlar, haqiqiy sport ligasi bor-u, jangchilarni o'rtasiga tushib, kommentariya yozib, bir-biriga intriga qilib, tatuirovka basharali ведущий larni o'rtaga olib chiqib qo'yib, kimdirni hurmatini tushiraman deb harakat qilib просмотр yig'maydi. Haqiqiy liga telefon qiladi: "Humoyun, mana sani yarim gonoraring, mana kontrakt. Fazliddin xohlasa kontraktga qo'l qo'ysin, xohlasa qo'ymasin." Mana ko'rsatib qo'ying. Humoyun To'xtamurodov, Fazliddin Karim Madrahimov turibdi. Man qo'limni qo'yyapman. Man to'g'ri tushunaman, negativlar bo'lmasa hech qachon odam rivojlanmaydi. Bular unisiga g'iybat qiladi, bunisiga g'iybat qiladi, yana ham nomingizni ko'proq odam tanishiga sababchi bo'ladi. Man buni to'g'ri tushunaman. Aytib qo'yinglar endi. Mana bo'sh turibdi. 11 oktyabr Humo Arena AIBA Nomad turnirida mani yoshligimdan qo'llab-quvvatlagan, yaxshi ko'rib поддержка qilgan haqiqiy insonlarni xursand qilishga va'da beraman. Gap ularda qoldi. Yetkazib qo'yasiz. Yanada ko'proq xabarlarni bilish uchun Face to Face kanaliga obuna bo'ling.